Assalomu alaykum. Xotin-qizlarning oiladagi faolligini mamlakatimizning siyosiy, ijtimoiy hayotiga integratsiyalash, ularni kompleks qo'llab-quvvatlash masalasi bugun yurtboshimiz yetakchiligida umummilliy harakatga aylandi. Buning uchun qator qonun, farmon va qarorlar qabul qilinmoqda. Birgina o'tgan 2022-yilda ham prezidentimizning oila va xotin-qizlarni tizimli qo'llab-quvvatlashga doir ishlarni yanada jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonlar qabul qilindi va bu boradagi ishlar yanada jadallashdi. Farmon bilan 2022-2026 yillarda xotin-qizlarni mamlakat iqtisodiy, siyosiy va ijtimoiy hayotining barcha jabhalarida faolligini oshirish bo'yicha milliy dastur hamda dasturni 2022-2023 yillarda amalga oshirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar rejasi tasdiqlandi. İçki İşler Vazirligi Manavi Marifi İşler Xizmat Boshlig'ining Xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Nargiza Mirjalolova bilan shular xususida suhbatlashamiz. Avvalambor studiyamizga xush kelibsiz. Yaqinlashib kelayotgan bahor bayrami muborak bo'lsin. Katta rahmat. Bugun mamlakatimizda xotin-qizlar faolligi barcha jabhalarda namoyon bo'lyapti-da. Mana sizni ham formangiz o'zingizga yarashib turibdi, xususan İçki İşler Vazirligi tizimida ham xotin-qizlarning faolligini guvohi bo'lyapmiz. Keling dastlab shulardan boshlasak. Bugungi kunda ichki ishlar organlari tizimida xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularning bir faolligini oshirish borasida qilinayotgan ishlar, qaratilayotgan e'tiborga bir nazar tashlasak. Albatta, bu mamlakatimizda eng avvalo inson qadri tamoyiliga asoslangan demokratik islohotlarning natijasi deyish mumkin. Shu o'rinda muhtaram yurtboshimizning bir strategik fikrlarini aytib o'tmoqchiman. Xotin-qizlar va oila masalasi bu nafaqat bugungi kunimiz, balki kelajagimizda ham belgilab beruvchi muhim omildir. Shunday nuqtai nazardan farzandlarga ta'lim-tarbiya berishda ayollarimizni, xotin-qizlarimizni o'rni katta ekanligini inobatga oladigan bo'lsak, ayni jamiyatimizning ma'naviy qiyofasi va taqdiri xotin-qizlarimizni qo'lida ekanligini tushunish qiyin emas. Shu borada ayni islohotlar natijasida boshqa jabhalarda, boshqa sohaviy xizmatlarda ayollarimizning ulushi ko'payib borayotganligini inobatga olib, ayni ichki ishlar organlari tizimida ham ayollarimizning soni hozirgi kunga kelib 10%dan ortig'ini tashkil etadi va bu raqamlar asta-sekin ko'payib bormoqda. 5 yil avvalgi ko'rsatkichlarga solishtiradigan bo'lsak, demak 2018 yilda shaxsiy tarkibdagi ayollar ulushi 5%ga ham yetmagan. Shuni alohida ta'kidlab o'tishni joiz deb bilaman. Aynan mana shu islohotlar natijasida oxirgi 3 yil davomida 84 nafar xotin-qizlarimiz rahbarlik lavozimlariga tayinlandi. 500 nafarga yaqinlariga katta ofitserlik tarkibining maxsus unvonlari berildi va shundan 17 nafar polkovnik maxsus unvonlari berildi. 2020 yildan boshlab ayni islohotlar natijasida Ichki ishlar vazirligi akademiyasining kunduzgi ta'lim shaklida kvotalar 5%dan 10%ga ko'paytirildi va hozirgi kunda 200dan ortiq qizlarimiz akademiyaning kunduzgi ta'lim shaklida tahsil olmoqda. 162 nafar xotin-qizlarimiz akademiya sirtqi ta'limiga qabul qilindi va hozirda mana 2022 yil atigi 1 yil davomida Ichki ishlar vazirligining malaka oshirish institutida 480 nafar xotin-qizlarimiz o'zlarining kasbiy bilim va malakalarini oshirdilar. Akademik litseylarimizda 600ga yaqin qizlarimiz, demak, ta'lim tarbiya olmoqdalar. Bundan tashqari ayollarimizni islohotlar natijasida nafaqat son tarkibi ko'paydi, balki ularni ilmiy faoliyat yo'nalishidagi hamda sport sohasidagi ko'rsatkichlar ham ko'tarildi deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Hozirda 11 nafar fan nomzodlari, 12 nafar falsafa doktorlari, ya'ni PhD ilmiy darajasiga ega bo'lgan xodima ayollarimiz va 10 nafar fan doktorlari faoliyat yuritmoqda. Ayni paytda Ichki ishlar vazirligi akademiyasining ilmiy tadqiqot olib borayotgan 216 nafar tadqiqotchilarning 24 nafari xotin-qizlarni tashkil qilib, shundan 14 nafari Ichki ishlar vazirligining akademiyasida va 10 nafari amaliyot bilan birgalikda ilmiy faoliyat olib bormoqdalar. Sport sohasida 8 nafar O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan sport ustasi va xalqaro toifadagi sport ustalari, 30dan ortiq sport ustaligiga nomzodlarimiz hamda ayni kunlarda sport yo'nalishi bo'yicha Zulfiya mukofotiga ega bo'lgan 4 nafar qizlarimiz bizda tizimimizda faoliyat yuritmoqda. 10 fevral kuni Ostona shahrida bo'lib o'tgan yengil atletika
bo'yicha xalqaro musobaqalarda ham Osiyo chempionatida aynan qurol qo'shinlari qo'mondonligining kichik serjanti Voronina Yekaterina ikkinchi bor oltin medalni qo'lga kiritib, o'ziga xos bir rekordni yangiladi. Bizning ayollarimiz jinoyatchilikka qarshi kurashda ham, huquqbuzarliklarni oldini olishda ham, fuqarolarni huquq va qonuniy manfaatlarini himoya qilishda ham jonbozlik ko'rsatib kelishmoqda. Albatta, davlatimiz rahbari tomonidan berilayotgan sharoitlar, imkoniyatlar va mehnatlarining e'tirofi bo'lganligi uchun ichki ishlar organlari xotin-qizlar nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Mehnat qilgan inson borki, davlatimiz rahbari tomonidan e'tirof etilyapti-da, mehnatlar munosib rag'batlantirilyapti. Shu o'rinda ichki ishlar organlari tizimida faoliyat yuritayotgan xotin-qizlarning mehnati bugungi kunda qanday e'tirof etilyapti? Ular qanday bir rag'batlantirilyapti? Ushlarga bir to'xtalib o'tsak. Ayollarimizning mehnati albatta davlatimiz rahbari tomonidan bee'tibor qoldirilmadi. 2022 yilning o'zida 7 nafar xotin-qizlarimiz davlat mukofotlariga, orden va medallarga sazovor bo'ldi. 3 mingdan ziyod xotin-qizlarimiz idoraviy mukofotlarga erishdi. Albatta, bu hammasi barchasi ayollarimizning mehnatini e'tirof etilishi, munosib sharoitlar yaratilishi va ularga berilayotgan imkoniyatlarning natijasidir. Bugungi kunda ichki ishlar tizimida faoliyat yuritayotgan xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularning mehnatini rag'batlantirish, iste'dodlarini yuzaga chiqarish tashabbuslarini qo'llab-quvvatlash borasida juda ko'plab tadbirlar, tizimli ishlar amalga oshirilyapti. Birgina misol, yaqinda Samarqand shahrida ichki ishlar tizimida faoliyat yuritayotgan xotin-qizlarning 2-chi respublika forumi bo'lib o'tdi-da. Keling, shu kabi tadbirlarga bir nazar tashlasak. İçki işler organlarda faaliyet yürütüyotgan xotin-qizlar bilan ishlashni manzilli tashkil etish maqsadida xotin-qizlar bilan ishlash xaritasi yaratildi va mazkur xaritaga muvofiq bir yil davomida turli xil ma'naviy ma'rifiy tadbirlar, sport musobaqalari, turli xil ko'rik tanlovlar, profilaktik uchrashuvlar tashkil etildi va aynan siz aytib o'tgan forumga o'tgan yili 2022 yil mart oyida İçki işler vazirligi akademiyasida o'tkazilgan 1-chi respublika forumida start berilgan edi. Bu yil Samarqand shahrida ayni 27-28 fevral kunlari xotin-qizlarning 2-chi respublika forumi o'tkazildi. Bu forum doirasida 2 kun davomida ayollarimiz tomonidan turli xil musobaqalar, sport musobaqalari, aynan shaxmat bo'yicha musobaqalar, intellektual o'yinlar, zakovat intellektual o'yini, kitobxonlik musobaqalari hamda sohamizda har yili 8 mart arafasida o'tkaziladigan va sohamizning eng fidoilarini belgilab beradigan fidoi ayol ko'rik tanlovlari o'tkazildi. Ushbu musobaqalardan so'ng ayollarni maroqli dam olish va sayohatlarni tashkil etish maqsadida Samarqandni diqqatga sazovor joylariga sayohatlar uyushtirildi va teatr tomoshalarida ularni maroqli dam olishi ta'minlandi. Forumning 2-chi kunida, ya'ni tantanali anjumanga kuch tuzilmalar mudofa vazirligi, bojxona qo'mitasi, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar vazirligi vakillari ishtirokida katta anjuman o'tkazildi. Ushbu anjumanda ham aynan xotin-qizlarni faoliyatini yana ham qo'llab-quvvatlash, ularni har tomonlama faolligini oshirishga qaratilgan 2023 yilda bajarilishi zarur bo'lgan ustuvor vazifalar belgilanib olindi va forum doirasida xalqaro xotin-qizlar kuni munosabati bilan ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida 10 nafar xodimalarimizga 90 million so'm avtokreditlar, bundan tashqari 9 nafariga 35 million so'mgacha foizsiz qarzsiz sudalar, 6 nafariga avvallari bo'lmagan uy-joy bilan ta'minlandi va 3 nafar xizmat vaqtida halok bo'lgan xodimlarimizning oila a'zolariga sanatoriy kurort dam olish maskanlariga bepul yo'llanmalar ajratildi va forum doirasida ayollarimizning qanchalik ruhan ko'tarinki kayfiyatda bo'lganligi, ayrimlarning ko'ziga yosh qalqiganligi ham aynan prezidentimizda gender tenglik borasida olib borayotgan siyosati va buning natijasi sifatida minnatdorchilik bildirishdi. Ijtimoiy himoya masalasiga ham davlatimiz rahbari alohida e'tibor qaratayaptilar va keyingi yillarda ko'plab insonlar bir qo'llab-quvvatlanayotganligini, bir rag'batlantirilayotganligini guvohi bo'lyapmiz-da. Ichki ishlar tizimida aynan xotin-qizlarni ijtimoiy himoya masalasi bugungi kunda qanday? Ramziddin, men sizga 2022 yilning o'zida berilgan ko'rsatkichlarga to'xtalib o'tmoqchiman. 2022 yil davomida 2000 ga yaqin xotin-qizlarimizga turli xil ijtimoiy yordamlar ko'rsatildi. Bularga toifasiga salomatligini tiklash uchun moddiy yordam, yaqin qarindoshlarini salomatligini tiklash uchun yordamlar yoki sanatoriy kurort yo'llanmalar, bundan tashqari ijara kompensatsiyalari, foizsiz qarz sudalarini misol keltirish mumkin. E'tiborli jihati 68 nafari uy-joy bilan ta'minlandi. 19 nafariga avtokreditlar ajratildi.
qildi. Bunday e'tibor ham avvallari bo'lmagan. Bundan tashqari 455 nafar xotin-qizlarimizga farzandlarini oliy ta'lim muassasalariga kirishi uchun, imtiyozli kirishi uchun taqdimnoma va tavsiyanomalar berildi. Mingdan ortiq ayollarimizni farzandlariga yozgi dam olish maskanlariga yo'llanmalar ajratildi. Bundan tashqari bizda ichki ishlar organlari tizimida 60 mingdan ziyod oilalar mavjud bo'lib, ularda 120 man nafardan ziyod farzandlar tarbiyalanmoqda. Ularning oilalarini bandligini ta'minlash va bo'sh vaqtlarini maqsadli o'tkazish maqsadida o'tgan 2022 yilning 19 noyabrida kambag'allikni qisqartirish va bandlik vazirligi bilan o'zaro hamkorlik memorandumi imzolangan edi va mazkur memorandumga muvofiq hozirda 100 nafardan ortiq xodimlarimizning oila a'zolari ishga marhamat mono markazlarda bepul kasb hunarga o'qitilmoqda. Buning uchun prezidentimizga alohida minnatdorchilik bildiramiz. Buning yana bir sababi 2023 yilning yanvar oyidagi prezidentning 10-chi sonli qaroriga muvofiq kadrlar bo'linmasidagi xotin-qizlar bilan ishlash bo'yicha mas'ul bosh inspektor lavozimlarining mavqei xizmat boshlig'i o'rinbosari darajasigacha ko'tarildi va bundan tashqari aynan shu qaror bilan tasdiqlangan yo'l xaritasining 9-chi bandiga muvofiq prezidentimiz qarori bilan 4 xil ustuvor yo'nalish belgilab berildi. Ya'ni xotin-qizlarning faolligini oshirish borasidagi ishlarni 4 xil yo'nalishlarga ajratildi. Hech qachon avvallari bo'lmagan xotin-qizlarni rahbarlik lavozimlariga tayinlash uchun ularning zaxirasini yaratish. Bundan tashqari kadrlar zaxirasiga kiritilgan xodimalarni rahbarlik sifatlarini shakllantirish borasidagi ustuvor vazifalar. Bundan tashqari xotin-qizlarimizni ijtimoiy maishiy muammolarni hal qilish va ko'maklashish borasidagi vazifalar hamda ularni jismoniy hamda jangovar tayyorgarligini oshirishga qaratilgan vazifalar. Ushbu ustuvor vazifalardan kelib chiqib 25 banddan iborat bo'lgan 2023 yilda bajarishi lozim bo'lgan dastur ishlab chiqildi va ushbu dastur bo'yicha hozirda ishlarni tashkillashtirmoqdamiz. Albatta ko'rsatilgan yuqoridagi ko'rsatkich va natijalardan xulosa qilish mumkinki, xotin-qizlarimizning ichki ishlar organlari tizimida nafaqat son jihatdan ko'payishi, balki ularni rahbarlik lavozimlariga tayinlanishi, rahbarlik lavozimlariga aynan xotin-qizlar tomonidan zaxiraga kiritilishi va ulardagi rahbarlik sifatlarini oshirib borilishi, bundan tashqari ayollarimizga shunday imkoniyat, imtiyoz, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash borasidagi, demak, ishchil ishlarni tashkil etilganligi bularning barchasining bosh tashabbuskori bo'lgan muhtaram prezidentimizga kattadan katta minnatdorchilik bildiramiz. Keyingi yillarda davlatimiz rahbari mamlakatimizda gender tengligini ta'minlash masalasiga alohida e'tibor qaratyaptilar. Xotin-qizlarni qo'llab-quvvatlash, ularning jamiyatdagi o'rnini, nufuzini oshirish masalasiga katta e'tibor qaratyaptilar va bular o'zining natijasini beryapti. Buni mana birgina sizning misolingizda va sizning fikrlaringiz misolida aytishimiz mumkin-da. Va bular haqida yana sizdan suhbatlashamiz. Bugungi ko'rsatuvimizdagi ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, eslatib o'tamiz, studiyamiz mehmoni Ichki ishlar vazirligi ma'naviy ma'rifiy ishlar xizmat boshlig'ining xotin-qizlar masalalari bo'yicha o'rinbosari Nargiza Mirjalolova bo'ldilar. E'tiboringiz uchun tashakkur. Salomat bo'ling.